Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Bizlar Anzirsida, bu yerni nima mahalla deb aytadilar, og'a? Egasi ham Shoirlar. Yonimda. Shoirlar mahallasi. Shoirlar mahallasi, O'zbekiston deb aytiladi. Shoirlar mahallasida şimdi 20 20 400 kvadrat takır yer, joy o'rin, dokumenti tayyor turibdi 100%. Bu yerlarda gaz, suv, свет lardan muammo yo'q, ang? Yo'q. Bunda yana gaz счётчик lar ham elatda uyliklarda qo'yilgan, свет, gaz qo'yilgan ekan. Gaz, suv, свет lardan muammo yo'q. Marshrutlardan? Marshrut 228 bilan 291 yuriydi. Mana ildindan o'tib ketadi ekan. Yo'l o'ngda ko'rinib turibdi yana. Yo'limiz ham. Yaqinroq ko'rsatib beradi. Damazdan, ana Damazdan. Mana shu yerda eshik ko'rib turgan yerlaringiz yo'l. Anjirchi, O'zbekiston. 20 20 400 kvadrat. Shunda Угловой. Угловой ekan yanada. Bahosini 300 million so'm ekan, ang. Avang avang. Yana xo'jaliklar. Qo'shganimizda gap yo'q, ajoyib yerda joylashgan ekan. Siz shu ekrandagi nomerlarga chiqib murojaat etaverasizlar, aziz yurtdoshlar. Keyingi roliklarga sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.